Uchuvchi transport vositalari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan Buxoro shahridagi barcha yuk avtomashinalari avtoturargohlari profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Navbatdagi lavhamiz aynan shu mavzuda. O'zbekiston Respublikasi hududidagi avtomobil yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash va tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida katta hajmli va og'ir vaznli yuklarni avtomobil transportida tashishda harakat xavfsizligini ta'minlash qoidalari tasdiqlangan. Buxoro viloyati hududidan xalqaro va davlat ahamiyatidagi yo'llar o'tgan bo'lib, undan har kuni minglab yengil va yuk avtomobillari harakatlanadi. Ushbu yo'llarda yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida turli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Aynan yuk tashuvchi transport vositalari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan Buxoro shahridagi barcha yuk avtomobillari Mashinalari avtoturargohlarida profilaktik tadbirlar o'tkazilindi. Bugungi kunda respublikamiz miqyosida sodir etilayotgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari tahlillaridan kelib chiqqan holda Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan Buxoro shahar hududida yuk tashuvchi avtoturargohlarida haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar olib borilib, ulardan tilxatlar olinib, kelgusida bunday holatlarni oldini olish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirib borilmoqda. Yuk tashuvchi transport vositalari o'z hajmidan kelib chiqqan holda turli vazndagi yuklarni tashishga mo'ljallangan. Belgilangan normadan ortiqcha yuk tashish va harakatlanish esa yo'l harakati qoidalarining buzilishiga va ko'ngilsiz hodisalarga olib keladi. Shuningdek, har bir haydovchilardan yo'l belgilariga alohida e'tibor berish, yo'llarda uxlab qolmaslik, har bir xatti-harakatiga javobgarlikni his etish kabilarni bayon etgan tilxatlar ham olindi. Yo'l transport hodisalarining sodir bo'lishida turli omillar sababchi bo'ladi. Kimlar uchundir arzimas bo'lgan qoida buzarlik ham kattagina ko'ngilsizlikka olib kelishi mumkin. Shu o'rinda barcha haydovchilarimizga yuk avtomashinalari orqali yuklarni tashishda albatta belgilangan me'yor talablariga amal qilishlarini, yuk avtomashinasi va uning tirkamalariga tasdiqlab qo'yilgan reglamentdan ortiqcha yuk ortmasliklarini, eng asosiysi yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlari lozimligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Ergashov Abdulla Rajabov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.